Dollar, euro va rubl kursi ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabar va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib bir dona like bosishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 18-oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 11.83 so'mga ko'tarilib 11143.28 so'm bo'ldi. Euro esa 37.14 so'mga ko'tarilib 10868.04 so'm bo'ldi. Rubl esa 4.2 so'mga ko'tarilib 180.82 so'm bo'ldi. Sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang.